Bir faylasufning "Bizga buyuk onalarni bering, biz sizlarga buyuk daholarni beramiz" degan mashhur aforizmi bor. Xorijlik mashhur tadbirkor Stiv Jobsni onasi ham ana shunday aqlli, bilimli ayol bo'lgan va u doim Stivni yoshligidanoq motivatsiya berib, kelajakda noyob inson bo'lishiga ishontirgan. Stivning ilk faoliyati davomida ham u administratorlik qilgan, o'g'liga to'g'ri yo'l ko'rsata bilgan. Agarki biz ham o'z farzandlarimizni ana shunday mashhur, baxtli insonlar bo'lishini xohlasak, albatta bo'lajak onalarni, ya'niki qizlarimizni bilimli, tafakkuri keng bo'lishida yordam berishimiz kerak, toki ular ham o'z o'g'illariga bilimlari orqali to'g'ri yo'lni ko'rsata bilsinlar. Bundan ham qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.